Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga Photoshop dasturida qanday qilib 3x4 foto, ya'ni hujjatlarimiz uchun 3x4 o'lchamdagi foto rasmlarni yaratishni ko'ramiz. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Photoshop dasturini ishga tushiraman. Photoshop dasturi ishga tushdi. Endi qiladigan ishimiz menyular bandidan fayl bandiga kiraman. New bandini tanlayman hamda bizda sozlamalardan santimetrga o'tkazib 3 ga orqasini 4 bandini tanlaymiz. Tasvir tirnoqligini 300 ga tanlab OK bandi bilan tasdiqlayman. Hamda bizga mana ko'rayotgan bo'lsangiz 3x4 ko'rinishdagi shakl hosil bo'ldi. Ctrl minus tugmasini bosish orqali tasvirni kattalashtirishimiz yoki plus tugmasini orqali kichraytirish, ya'ni masshtab bilan boshqarishimiz mumkin bo'ladi. Endi qiladigan ishimiz, men bir qancha tasvirlar olib qo'yganman. Ya'ni bugungi darsimiz uchun. Xo'p, qiladigan ishimiz mana papkadagi rasmni ustida chap tugmani bosib turib qo'yib yubormasdan sohaga olib kelib, mana ko'rayotgan bo'lsangiz plus belgichasi chiqdi va qo'yib yuboramiz. Shunda obyektimiz sohaga o'tadi. Lekin ko'rayotganingizdek to'laqonli sohaga mos emas. Tasvirimizning hajmi kichkina hamda bu hajmni kattalashtirish uchun Shift hamda Alt tugmasini bosib turib o'ziga kerakli ko'rinishda katta qilib olamiz va tugmalarni qo'yib yuborib, sichqoncham chap tugmasi bilan mana boshqarib o'zimga kerakli shaklga keltirib olaman. Va o'zingizga kerakli shaklga keltirgandan keyin Enter tugmasini bossangiz, yana asl holiga, ya'ni sohaga to'laqonli o'tadi. Ko'pchiliklarda muammo bo'ladi. Tasvirlarda mana yuqori qismda qancha joy qolish kerak degan savol yuborishibdi. 1,5-2 sm oraliq joy qolsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki undan kattasida tasvir bir qancha tizimlarga yoki bo'lmasa tashkilotlarga borganingizda 3x4 emas va boshqa katta hajmdagi rasmni kichraytirib olinganligini e'tiroz bildirishlari mumkin. Xo'p, bizda obyektni joylashtirib bo'ldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz qatlamlar oynasiga o'tamiz. Bizda mana qatlamlar oynasida birinchi 3x4 fon yaratgandik, ya'ni background bo'lib turibdi. Ikkinchisi bizda rasmimizni ko'chirib o'tgandik. Ya'ni bu keyingi qatlam ko'rinishida aks etib turibdi. Bu qatlamlarni birlashtirib yuborish uchun Ctrl tugmasini bosib turaman. Mana ekranimiz pastki qismida ko'rsatib turadi bizda. Hamda background degan fonimiz ustiga sichqoncham chap tugmasini bir marta bosaman va bu qatlamlarni bitta qatlam ko'rinishiga keltirishim kerak bo'ladi. Buning uchun Ctrl tugmasini bosib turib I tugmasini bosaman hamda ko'rayotgan bo'lsangiz bizda mana qatlamlarimiz bitta obyekt sifatiga o'tdi. Ya'ni bitta qatlam layer ga aylandi. Bu qatlamdan qulf tugmasini bir marta bossam obyektim ochiladi. Endi bu tasvirimizni qatlamning ustida sichqoncham tugmasini bosamiz hamda Convert to Smart Object bandini tanlayman. Nega bu bandni tanlaganimizni keyinchalik tushuntirib o'taman. Tanlab bo'lganimizdan keyin endi biz keyingi ishimizni amalga oshiramiz. Image bandiga o'tamiz hamda Canvas Size bandi tanlanadi. Ya'ni rasmimizni bitta emas, bir qancha, masalan, ko'p foto studiyalarda ko'rgan bo'lsangiz 8 ta, 6 ta terib beradi. Biz ham tasvirimizni sohaga biriktirish uchun yangi qatlam tuzib olishimiz kerak bo'ladi. Piksellar bandidan men millimetrni tanlayman hamda 148 ga 105 bandini tanlab OK tugmasi bilan tasdiqlayman. Mana bizda yangi soha hosil bo'ldi. Yangi buni Ctrl minus tugmasi bilan qilsak, mana bizda tasvirni chiqarib olish uchun
xizmat qiladigan soha hosil bo'ldi. Endi keyingi qiladigan ishimiz yangi qatlam hosil qilishimiz kerak. Ya'ni hozir bu prozrachniy ko'rinishda turibdi. Klaviaturadan Ctrl Shift hamda N tugmasini birgalikda bosganimizda yangi qatlam hosil bo'ladi. OK tugmasini bossak, mana yangi qatlam qo'shildi. Bu qatlamimizni pastki sohaga akslantiramiz. Ya'ni bu Shift F5 tugmasi bilan mana Shift F5 bosganimizda qatlamimizga rang tanlashimiz mumkin. Keyin mana color bandidan sohani oq ko'rinishga keltiramiz. Hamda OK tugmasi bilan tasdiqlasak, tasvirimiz ko'rinmay qoldi. Endi bu porядокga o'xshab ortki qismda turibdi, ya'ni задний planda turibdi. Bu задний plandan oldi planga o'tkazish uchun, ya'ni orqa plandan oldi planga o'tkazish uchun chap tugmani bosib turib, yuqori qismga o'tkazsak, mana tasvirimiz yuqori qismga o'tdi. Endi keyingi qiladigan ishimiz mana obyektni tanlash uskunasi yordamida tanlab mana o'zimizga kerakli sohaga joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Mana keling, bu joyga joylashtirdim. Hamda endi bu fonimiz bizda mana o'ynab ketyapti. Ctrl Z tugmasi bilan orqaga qaytamanda bu fonimizni qulflab qo'yaman. Endi sichqonchani chap tugmasi bilan bir qancha amallarni bajarsangiz ham bu joydan qo'zg'almay turadi. Endi bu tasvirimizdan nusxalar ko'paytirishimiz kerak. Buning uchun klaviaturadan Ctrl G tugmasi bosiladi. Shunda bizda ikkinchi mana ya'ni faol qatlamimizdan nusxa olindi. Ya'ni copy mana turibdi. Endi bu qatlamimizni Shift tugmasini bosib turib ya'ni tanlab olay. Shift tugmasini Shift hamda Alt tugmasini shosh endi tugmasini bosamiz. Ha, bizda Shift Shift Alt tugmasini bosib tursak, tasvirimiz nusxasi ko'chdi va qatlamlarimiz soni ko'paydi. Chap tugmani o'zimga kerak soha bo'yicha belgilab olib, hamda Ctrl G tugmasini bosaman, qatlamlar ko'paydi endi va mana nusxasini keyingi qismga ham o'tkazishim mumkin. Shu ketma-ketlikda Ctrl Z tugmasini bosaman, hamda 4 ta tasvirni belgilayman. Ctrl G tugmasini bosaman, hamda Shift Alt va sichqoncham yordamida pastki qismga ko'chirib o'tkazaman. Mana bizda tasvirlarimiz hosil bo'ldi. Hammasini belgilab turib, kerakli joyga o'tkazishimiz mumkin. Xo'p. Endi va keling material axborot yuqori qismiga yozib qo'yamiz. Tekst uskunasini tanladim va tepa qismiga bizda science deb yozib qo'yamiz va tepaga joylashtiramiz. Endi bu yaratgan tasviringizni bemalol qo'rqmasdan chop etib ketishimiz mumkin. Print chop etishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa ko'p kuzatgandirsizlar. Ya'ni tezkor foto 5 minutlik foto degan e'lonlar bo'yicha borsangiz, siz rasmingiz buncha ko'p vaqtda tayyorlashmaydi. Qandaydir 2-3 daqiqada tayyor bo'ladi. Endi to'g'ri, ko'proq tasvirga olish, ya'ni rasmga olish uchun vaqt ko'p ketishi mumkindir. Lekin qolibi tayyor bo'ladi. Kirgandan rasmga tushiradi, tezda sizni 3-4 fotongizni yaratib beradi. Bu o'ziga shabon yaratib olishgan, ya'ni shabon biz ham yaratdik, esingizda bo'lsa, smart obyekt ko'rinishda. Keling, faylni saqlaylikda. Saqlash tugmasini bosaman, button degan papkamni ichiga kiraman, hamda foto deb yozib qo'yaman, saqlash tugmasini bosaman va OK tugmani bosaman. Bizda saqlandi. Ana endi
bu obyektimda mana boshqa insonni ham yana 3 ga 4 fotosini qilmoqchi bo'ldingiz deylik. Endi keyingi qiladigan ishimiz mana birorta ixtiyoriy mana bir qancha layerlar turibdi. Bir layer ustida chap tugmani 2 marta bosasiz va mana alohida bizda obyekt sifatida tasvirimiz chiqyapti. Bu obyektimizni mana chiqqandan keyin endi past qismda boshqa tasvir olaman. Keling, bizda mana bu tasvir bo'lsin va sohaga birlashtiraman. Ko'rayotganimizdek esingizda bo'lsa yana takrorlaymiz. Shift Alt orqali tasvirni kattartiraman. Sichqoncha bilan boshqaraman. Bizda yuqoriroq ko'rinishda. Keyin yana kattartirishim kerak ekan. Endi menimcha mana masalan keyingi obyekt. Unga ham enter tugmasini bossak, mana joylashar edi. Endi hamma 8 ta buni taxlab o'tirmaymiz. Oynani yopamiz. Bizda sizni qatlamingizdagi tasvir o'zgarayotganini bildiryapti. Mana pastki qismi cancel bosib ham tasvirni o'chirib tashlaylik-da. Klaviaturani delete tugmasini bosam, o'chib ketdi. Hamda oynani bir marta yopsam, bizda ya'ni oldingi qatlamlaridagi tasvir, ya'ni smart obyekting o'zgaryapti. Yes tugmasini bosamiz. Hamda bizda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana hamma tasvirlar o'zgardi. Menimcha tushunarli bo'ldi shekilli deb o'ylayman. Xohlasangiz keyin hamma qatlamlarni birlashtirib bitta obyekt sifatida ham olib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Unchalik qiyin emas. Bir martadan bajarib ko'ringlar. Bugungi videomiz shu. Yana qanaqadir takliflaringiz bo'lsa albatta murojaat qilinglar. Ko'rsatib berishga harakat qilaman. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmanglar. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosangiz, eng sara videolarimiz sizlarga uzatilib turadi. Rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha.